Assalomu alaykum hammaga. Juda ko'pchilik savol berardi. Nimaga sizlarni politsiyaga hech to'xtatmaydimi, GAIshniga o'xshagan narsalar deb. Yo'q, bu yerda ham bo'lib turadi. Agar tezlik keragidan oshib ketsa, ya'ni o'sha belgilangan tezlikdan o'tib tursa, agar politsiyaga ko'rib qolsa to'xtatadi. Mana sizlarga so'z isbot bilan deganda, mana hozir meni politsiyaga to'xtatdi, tez haydayotganimga. Dastlabki shoshib o'tgan paytimda meni politsiyaga to'xtatdi. Ko'rishingiz mumkin mana. Hozir mana anaqam tekshiryapti. Pravalarimni tekshiryapti. Lekin bitta narsasi bor. Pensilvaniya men o'tirgan shtatda bu politsiyachilar bilan chiroyli muomala qilsa, indamasdan, shtab somasidan qo'yib yuboradi. Muhimi chiroyli muomala qilish kerak. Shunaqa gaplar. Muomalada gap ko'p deydi. Hozir politsiya kelib, tekshirib, uje qaytib ketdi. Menga savol berdi. Nimaga unaqa tez yurasan? 35 gacha yurish mumkin bo'lgan joyda sen 60 tezlik bilan yuribsan. Nimaga qaqqa shoshsan bunaqa deb savol berdi. Keyin men telefonimni ko'rsatdim. Mana karta, mana GrabHubga shoshayotdim. Ikkita zakazim bor. Kech qolishim mumkin. O'shaning uchun tezroq harakat qilish uchun sal tezroq yurdim. Uzr so'radim o'zimni. I'm so sorry. Anaqa deb endi ishlayapman. O'shaning uchun menga anaqa orderim olib qo'ymaslik uchun tezroq harakat qilyotdim dedi. Sekinroq haydagin keyin safar deb mana bunaqa menga varning qog'ozini berib ketdi, ya'ni ogohlantirish. Bu hech qanaqa ishtirof emas. Mana hech qayerda mana ishtirof narsasini solgani yo'q. Mana meni adresimni yozdi, ism familiyammi, hech qayerda mana to'lovini qanaqadir ishtirof solgani yo'q. Mana bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Mana men turgan shtatda shunisi yoqadi. Bu yerda shunisi zo'r, agar vaziyatingizni tushuntirib bera olsangiz, nimaga tez haydaganingiz, nimaga qoida buzganingizni tushuntirib bera olsangiz, ular qo'yib yuboradi, anaqa o'tirmaydi. Ham keyin mana buni tekshirayotgan paytda sizdan so'raydi, sug'urtani so'raydi, keyin registration mashinani registratsiya bo'lgan bo'lmaganligini qog'oz bor, o'shani so'raydi, hamda pravani so'raydi. Men bu pravamni o'zini berdim, qo'qqan sekin qidirishga tushyotdim. Nima o'zingdami, mashinadami? Ha, mashinada faqat topishim kerak edi. Bo'pti, mana shu pravani o'zi yetadi menga deb, pravani o'zida qarab, tekshirib, mana shu ogohlantirish anaqasini yozib ketdi. To'g'risi pensionerlarda politsiyachilarga vaziyat tushuntirsangiz tushunadi. Qaniydi shunaqa politsiyachilar O'zbekistonda ham bo'lgan edi. Amerikani shu narsasi menga juda yoqadi, ayniqsa men turgan shtatda. Shunaqa muomalada gap ko'p deydi-yu. Chiroyli muomala qilsa bular bilan kulib vaziyatdan chiqib ketish mumkin. Shunaqa gaplar.